Nega? Mana bu ilonni boya sizlarga aytdim, xuddi Maugli multfilmidagi. Ka. Ka. Juda ham ajoyib. Juda ham ajoyib. Mana bu yerda siz mana shu junglini ichida ko'rgan qahramoningizlarini yumshoq o'yinchoqlarini xarid qilishingiz mumkin. Mana bunday ilonlardan tortib barchaga hozir bir ajoyib prank qilaylikmi? Jamal. Haqiqiy ilon. Yumshoq o'yinchoqlar. Juda ham chiroyli. Mana bu yerda juda katta kon timsoh yotibdi. Ajoyib, juda ham ajoyib, juda ham ajoyib. Mana bu ilon juda ham chiroyli.